Bugun biz Slickback challenge'ni qancha vaqt o'rganish mumkinligini tekshirib ko'ramiz. Qani bo'lmasam, ketdi. Endi o'xshayapti. Videosi to'g'ri ko'ringandi, lekin vaqti qiynadi. Ichkarida ham, tashqarida ham, magazinga ketayotganda ham, hatto stoyankada ham ko'rdi. Oyoqlarim og'rib va oyoq kiyimim yirtilib ketdi. Motivatsiyam tushib o'tirganimda yangi ilova Flymart esimga tushib qoldi. Flymartda hozir chegirmalar ketmoqda va start promokodi orqali 30,000 so'mdan yuqori bo'lgan mahsulotlarga 30,000 so'm skidka qilib berishadi. U ham mayli Toshkent bo'yicha dastavka bepul. Biz o'zimizga original sketcher zakaz qildik-da, o'ynashni davom etdik. Oradan 3 kun o'tgandan keyin va nihoyat o'rgandik. Agar o'xshagan bo'lsa, kommentga o'xshadi deb yozib ketinglar.